Savol. Salomlashganda erkaklar erkaklar bilan, ayollar ayollari bilan va ayollar balog'atga yetgan jiyanlari bilan o'pishib ko'rishish mumkinmi? Hammasi bo'lmaydi. Mutlaqo mumkin emas. Qilmaslik kerak. O'pishganda ham juda xuniga o'pishar ekan, og'zidan o'pishar ekan, boshqa qilar ekan. Bu mutlaqo bo'lmagan narsa. Hech shariatga to'g'ri kelmaydi. Katta yoshdagi ulug' kishilar bo'lsa, yoshlarga bir erkalash ma'nosida mana bu peshanasining tepasidagi mana bu yerdan o'pib qo'yishi bor. Lekin unaqa qilib quchoqlashib turib, og'zidan, u yer beridan, yuzidan o'pishlar bu shariatda yo'q narsa. Kim bo'lishidan qat'i nazar, erkak bilan erkakmi yoki ayol bilan ayolmi yoki aralashgan holdami, bu narsani qilmaslik kerak. Eng yaxshi so'rashish qo'l berib so'rashish. Hadislarda shu kelgan, ikki musulmon ixlos bilan bir-birini ko'rib, qo'l berib so'rashganda, qo'li bir-biriga tekkanda, kuzda daraxtni barki qanday to'kilsa, gunohlari shunday to'kiladi degan. Shu oddiy narsa, shuni o'zimiz savobdan boshqa qilib olamizmi? Savobi turibdi, yaxshi, hadisda kelgani, sunnati turibdi. Borib, ikki qo'lini berib so'rashib, salom alik qilsa, gunohsi to'kiladi. Uni yig'ishtirib qo'yib, gunoh bo'ladigan ishimdan so'rashiladi.